Ovqatlanishi osongina. Iftorlik, saharlikda yengil hazm bo'ladigan taom. Ko'katlarni to'g'rab olamiz. Bir dona kattaroq bodringni ham to'g'rab olamiz. Ikki dona pomidor ham to'g'rab olamiz. Uylarda brinza, sir bo'lsa, ozgina to'g'rab olsanglar yaxshi bo'ladi, bolalar. Uylarda bor pishgan go'sht mahsulotlarini sotsanglar bo'ladi. Men o'zim ishongan hilol go'sht mahsulotlaridan foydalandim. Ozgina tuz solib aralashtirib olamiz. Lavash xamirini kerakli o'lchamda kesib olamiz. Konvert qilib o'rab olamiz buni. Endi bularni tuxumga belab-belab qovurib olamiz. Taomimiz tayyor bo'ldi mana. Shunaqa ko'katlarni mazasi kelib turibdi. Juda mazali.